بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرلردا كوبچلك يرتاشلارمز بلن عمره سفرده مكه مكرمه ده جايلاشيب دوربمز. الله تعالى كي چيكسيز حمد و سنالارمز بولسن. Yemin erkinlikte hamma sharoitlar muhayyo qilingan holatda mamlakatimiz rahbarlari tomonidan ko'p biz ziyoratchilar uchun, ibodatga chiqqanlar uchun sharoitlar muhayyo qilingan holatda istiqomat qilib turibmiz. Duolar qabul bo'ladigan manzil, ulug' muqaddas joylar, hamma ziyoratchilarimiz doim duo bilan mashg'ullar, yurtga tinchlik istaydilar. Mamlakatimiz rahbarlariga, ularning haqlariga doim xayrli duodalar. Alhamdulillah, yurtda juda ko'p islohotlar, ko'p yaxshiliklar bo'lib turibdi. Ana shu yaxshiliklarni boshida muhtaram prezidentimiz Mirziyoyev janoblari o'zlari bosh-qosh bo'lib turibdilar. Hamma ishlarini mana shu yerda ham kuzatib turibmiz. Kecha yaqinda ustozimiz marhum shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari to'g'risida aytgan so'zlari hamma mo'min musulmonlarning dillarini yana bir jumboshga keltirdi. Hammamiz ko'zimizdan yosh chiqdi. Buni berkitishlikni hech imkoniyati yo'q. Juda ham iliq so'zlar, haqiqiy o'zlarining so'zlaridan ta'birlarni aytadigan bo'lsak, haqiqiy odilona adolatga muvofiq so'zlarni ustoz to'g'risida gapirdilar. Hammamiz xursandmiz. Haqlariga yana duoda biz Alloh taolo ustozimizni qilgan barcha xayrli ishlariga, xayrli ishlaridan o'zi rozi bo'lsin. Ajru mukofotlarni Alloh taolo o'zi ato etsin. Mana u kishining nomlariga inshaalloh Toshkent shahrida katta masjid bino qilinar ekan. Albatta bu joy yurtboshimiz aytganlaridek ilm, nur, ma'rifat maskaniga aylanmoqligi muqarrar. Alloh taolo hammalariga va yurtboshimizni xayrli ishlariga o'zi yanada barakot ato etsin. Doim sog'i salomat qilsin, panohda asrasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.